dorularni berdik, xudo xolasi ertaga suvni boshlaymiz. Aytishlaricha chumoli o'zidan 5 baravar og'ir yukni ko'tarish, mittigina vujudiga qaramay, kuniga yuzlab chaqirim masofani bosib o'tish imkoniga ega ekan. Odam bolasining ham chumolidek tinim bilmas, subhi sodiqdan to qaro tungacha tin olmas bir toifasi bor. Aslida har bir ne'mat yaratganning bizga bergan tortig'i, ammo o'sha ne'matning bizgacha yetib kelishida tunu kun zahmat chekkan. Uni yarataman deya yuz kuzda saratonning jazirama oftobi, qahraton qish qilichining izi qolgan bir toifa bor. U topganini el ulus bilan baham ko'radigan tanti dehqon. U zahmatlari samarasidan umidvor bo'lgan bog'bon. Bir so'z bilan aytganda, u fermer. Tanglayni mehnat bilan ko'targan bu qavmning ham o'z tashvishlari bo'lishi, umr guzaronligi davomida duch kelaverib, o'ziga ham goh sezilib, goh sezilmagan ko'zi ko'nikib ketgan muammolari bisyor. Topganini o'zicha ishlatolmasligi, umrida bir nihol qadamagan notavon uning tepasida turib ziroatdan va'z o'qimog'i mumkin. Yog'ochning bo'shini qurt yeydi qabilida uni ixtiyoriga ters ravishda chiqimdor va bebahra qilishlari ham rost. Unutmaylik, uning zavq oladigan yagona kasbkori majlis u tadbir, hisobot u qog'ozbozlik, idorama idora sarson bo'lish emas. Uning asl zahmati yu qismati insonlar uchun ne'mat va rizq yaratish, hosil yetishtirib, birini ikki va dasturxonini to'kin qilish. Demak, bugun fermerga qanchalik madadkor, tirgak bo'lsak, qaddini ko'tarsak, jamiyatda munosib o'rnini belgilasak, shuncha yaxshi. Barchamizga foyda. Ayni shunday ezgu maqsad yo'lida Adliya vazirligi mamlakatimiz bo'ylab joriy yilning oxiriga qadar davom etadigan ezgu bir amal fermerga madad huquqiy aksiyasini boshladi. Aksiya doirasida fermerlarga ularning huquq va majburiyatlari, yer, soliq, mehnat, shartnomaviy huquqiy va boshqa yo'nalishlar bo'yicha qonunchilik talablari tushuntiriladi. Shuningdek, fermerlarning korrupsiya, homiylikka jalb qilish, mablag'laridan qanchalik erkin foydalanishi, majlisbozlik va boshqa muammolari yuzasidan anonim so'rovlar o'tkaziladi. Murojaatlar elektron belgi fermer madad bot maxsus Telegram bot yoki 1008 ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilish orqali, shuningdek, sayyor va manzilma-manzil yurib qabul qilinadi. Aksiya yakunida fermer xo'jaliklari bilan bog'liq tashkiliy huquqiy, ishlab chiqarish va xo'jalik shartnomaviy huquqiy va mehnat munosabatlari, yer sohasi, ma'muriy boshqaruv, bank, moliya va soliq yo'nalishlaridagi qonunchilik xatlovdan o'tkazilib, xorijiy tajriba va milliy amaliyot solishtirilib, sohani isloq qilish bo'yicha takliflar beriladi. Aniqlangan muammolarni bartaraf etish hamda bu yo'nalishni isloq qilishga qaratilgan qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha takliflar tayyorlanadi. Aksiya davomida o'tkazilgan tadbirlar, erishilgan natijalar tadrijiy ravishda ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda yoritib boriladi. Fermerga madad huquqiy aksiyasidan chetda turmang.